Sirdaryo viloyatida jinoyatchilikni barvaqt oldini olish, ularga qarshi kurashish hamda jinoyat sodir etgan shaxslarga nisbatan javobgarlikning muqarrarligi prinsipini amalda qo'llanilishini ta'minlash maqsadida Sirdaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, Jamoat xavfsizlik xizmati, Yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi tomonidan bir qator targ'ibot tashviqot ishlari olib borilmoqda. Sirdaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, Jamoat xavfsizlik xizmati, Yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan Sirdaryo viloyatida mavjud bo'lgan transport vositalarini ta'minlash ustaxonalari, transport vositalarini yuvish shoxobchalari, shuningdek avtoturargohlarda maxsus reyd tadbirlari o'tkazildi. Tadbirlar davomida ushbu shoxobchalarda ishlovchi xodimlar, shuningdek yo'lovchi faoliyatini shug'ullanuvchi taksilar haydovchilari bilan profilaktika o'tkazildi. Ya'ni transport vositasini ochiq qoldirmaslik, qarovsiz qoldirmaslik, shuningdek kalitini joyida qoldirmaslik bo'yicha profilaktika o'tkazildi hamda ushbu fuqarolardan tilxat olindi. Hududlarda jinoyatchilikni barvaqt oldini olish doirasida transport vositalarini olib qochish, transport vositasidan o'g'irlik, shuningdek firibgarlik kabi jinoyatlarni oldini olish maqsadida transport vositalariga maishiy xizmat ko'rsatish shoxobchalari va ta'mirlash ustaxonalarida har bir mulk egalari bilan profilaktik suhbatlar va tashviqot ishlari olib borilmoqda.